Shu kunlarda viloyat hokimi Samarqand shahrida piyoda yurgan holda yo'llar va inshootlarning barpo etilishi aholi uchun yaratilayotgan qulayliklar bilan tanishib chiqmoqda. Ana shunday o'rganish ishlari avvalgi lavhalarimizda bildirib o'tganimizdek, kecha Bo'stonsaroy ko'chasidan so'ng Chepon ota, ya'ni xalq tilida Trikotashka deb nomlanuvchi hududdan boshlandi. Ushbu ko'chada ayni kunlarda piyodalar yo'laklarida plitkalar terilmoqda. Olib borilayotgan ishlar bilan tanishuv jarayonida viloyat hokimi ishlar sifatsiz bajarilayotganligini, ishlatilayotgan materiallarning sifatli ligiga alohida e'tibor qaratish zarurligini, qurilish jarayonining borishini nazorat qiluvchi mutaxassislarga va quruvchilarga bildirib o'tdi. Mana ularni hammasi bir tartib bilan qo'yish kerak. Ne binyot? A binyotgandagi brak bo'ladi qara mana. O'zi brak qara. Mana bu yerda o'matilib ketgan, hech qaysi standartga to'g'ri kelmaydi. Shundan pulga sotib olgan Samarqandliklar puliga. Keyin qo'yib ketadi. Keyin hamma aytadi brak narsani qo'yib ketdi. Mazkur ko'chadagi asosiy muammolardan biri bu tadbirkorlar tomonidan o'zboshimchalik bilan piyodalar yo'lakchalarini egallab olish holatlarining mavjudligidadir. Savdo do'konlari egalari bir necha marotaba ogohlantirilishiga qaramay, ular bu noqonuniy qurilmalarni olib tashlashni xayollariga ham keltirishmayapti. Ushbu toifadagi tadbirkorlarga davlat idoralari tomonidan aholiga qulayliklar yaratib berishlari uchun tez fursatda o'z noqonuniy qurilmalarini olib tashlashlari uchun so'nggi rasmiy ogohlantirish berildi. Necha marta iltimos qildik? Necha marta iltimos qildik? Arxitektorni boshlig'imni kechqurun soat 12:00 kelib olib ketib, ogohlantirish xati ham berib keldim. Shu to'g'ridan keyin o'zingiz boradi. Qo'li bilan ogohlantirish xati qo'yib. Qay uzoq olamiz? Ushbu ko'chada Family Palace deb nomlangan qurilish obyektida qurilish mas'ullari tomonidan mehmonxona qurilishiga ruxsat berilgan. Biroq bugungi o'rganish mehmonxona o'rniga korxona reklamasida bildirilganidek, townhouse va uy-joy qurilishi amalga oshirilishi boshlab yuborilgan. Mana bu piyodalar yo'lakchasining yarimidan ko'pini egallab olgan bu bino esa shu qurilish obyektining savdo ofisi ekan. Eng qiziq tomoni shundaki, bu ofisni, ya'ni yengil konstruksiyali noqonuniy qurilishni olib tashlash borasida korxona mas'ullari 4 marta tabi ogohlantirilgan, biroq qurilma hali ham olib tashlanmagan. Samarqand shahar prokurori bu holatga huquqiy baho berishni ma'lum qildi. Qani hujjating bormi ukajon bu binoga? Ruxsat yo'qmi? Yo'q, bu uychaga ruxsat yo'q. Mehmonxona qurilishi. O'rganish ishlari Sadriddin Ayniy ko'chasi bo'ylab davom etdi. Mazkur ko'chadan Rais Bobo to'yxonasining noqonuniy panjara bilan o'rab olgan hududi, piyodalarning erkin harakat qilishlari uchun temir panjaralarni olib tashlashi zarurligi bildirildi. Viloyat hokimi ko'chadagi suv latoklari, ya'ni ariqlarning noto'g'ri qurilgani borasida mas'ullarga ushbu holatlarni qisqa muddatlarda to'g'irlash borasida topshiriq berdi. Sadriddin Ayniy ko'chasidagi ayrim joylardan piyodalar yo'laklarining umuman yo'qligi, bori ham past bandliklardan iboratligi bois harakatlanishda qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi. G34, ya'ni Namozgoh ko'chasidagi holat ham qolgan ko'chalardagidan qolishmaydi. Bu yerda ham piyodalar yo'laklari tadbirkor quruvchilar tomonidan yopib olingan. Piyodalar xavfsiz harakati ularni mutlaqo qiziqtirmagan. Viloyatimizda mahalla raislari va profilaktika inspektorlariga hududlardagi noqonuniy qurilishlar muammoli holati haqida sektor rahbarlarini xabardor qilish imkonini beruvchi maxsus axborot almashinuvi tizimi yaratilgan. Mahalla raislariga sharoit yaratish maqsadida planshet va doimiy internet tarmog'ini ta'minlab beruvchi sim-kartalar berilgan. Nega bu haqida o'z vaqtida sektor rahbarlari va mas'ullarga xabar berilmadi? Harakat xavfsizligi nega ta'minlanmayapti? Avtohalokatlar bo'lmasligiga kim kafolat beradi? Deya viloyat hokimi mahalla raisi va profilaktika inspektorining faoliyatini qoniqarsiz deb baholab harakatsizlikda aybladi. Nimaga tustroy materiali deyapti? Xalq yuradigan yo'lda. Mahallaga raissiz. Xudo asrasin hali. Balang o'tyapti, urib ketdi mashinada. Nima qilasiz? Ha, dodingizni kimga aytasiz? 100 marta aytyapsizku, trotuar erkin bo'lish kerak. Trotuarda har qanday odam yurish kerak. Mashina qo'yilmash kerak. Musor tashlanmash kerak, qum tashlanmash kerak deb turing. Planshet olib berib qo'yganman. Hokimingga rasmga tushirib tashlaysan deb aytganman, aytmaganmanmi? Gruppang bor. Nimaga aytgan bo'lsa tuproq tashlagan, olib tashlamadi. Mahallani raisi xuddi hech bola bo'lmaganday yurdi. Bemalol yurdi. Mahallaga raismi? Shu kuni hududlarni o'rganish ishlari davomida o'z ishiga mas'uliyatsizlik bilan yondoshgan 4 ta viloyat tashkiloti rahbarlarining lavozimiga loyiqlik masalasi ko'rib chiqiladigan bo'ldi. Bu borada tegishliligi bo'yicha vazirliklarga viloyat hokimligining rasmiy xati yuborilishi bildirildi. Erkinjon Turdimov o'rganishlar davomida asosiy e'tiborni ko'chalardagi yashil hududlarga ham e'tibor qaratgan holda yo'l chetlariga loyiha asosida manzarli daraxtlar ekish zarurligini, ko'klamzorlashtirish ishlariga ham alohida yondoshish kerakligini
ekanligini bildirdi. Piyodalar va haydovchilar uchun ravon va yorug' yo'llarni sifatga e'tibor bergan holda qurish borasida aniq vazifalar belgilab berildi. Mas'ullarga 10 kundan so'ng bajarilishi zarur bo'lgan ishlarning ijrosi qayta o'rganilishi ma'lum qilindi. Kun yakunida mobil telefonga o'rnatilgan dasturimiz qurilish bunyodkorlik ishlari bilan piyoda yurgan holda tanishish jarayoni 17849 qadamni tashkil etganini ko'rsatdi. Viloyat hokimligining hududlarda aholiga zaruriy shart-sharoitlarni yaratish borasidagi o'rganish ishlari davom etadi.